tushli yoki kechki ovqatga nima tayyorlasam ekan deb bosh qotiradigan qizlar uchun ajoyib ideya. To'yimli hamda juda ham mazali nachinka bilan to'ldirilgan bao bulochkalari. Demak, bulochkalarning xamiri uchun idishga 200 ml iliq suv, 100 ml iliq sut, 1 osh qoshiq yaxshi quruq dro'ja, doimgi deyman, Baker Dream dro'jalaridan foydalanaman. 1 choy qoshiq tuz, 1 osh qoshiq shakar va 40 ml o'simlik yog'ini solib, hammasini birlashtiramiz. So'ng oz-ozdan 450 gram unni elakdan o'tkazib qo'shib, yumshoq xamir qorib olishimiz kerak bo'ladi. Qorib bo'lingan xamirni yog'langan idishga qo'yib, usti yopilgan holda issiqroq joyga 1 soatga oshirgan olib qo'yamiz. Men duxovkamni xamir oshirish rejimiga qo'yib, osongina oshirib oldim. Xamir oshgunga qadar taomimizni nachinkasini tayyorlab turishimiz mumkin. Buning uchun 300 gram yog'siz lahm go'sht, 1 dona piyoz, 2 dona shirin bulg'or qarampirlarni salomka ko'rinishda to'g'rab olishimiz kerak. Shuningdek, 2 ta tish sarimsoq piyozni ham maydalab, 1 dona qizil sabzini esa qirg'ichdan o'tkazamiz. Endi taxminan 100 ml yog'da go'sht qizilib ketguncha qovurib, past olovda go'sht yumshaguncha 20 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Pishgan go'shtga piyozni qo'shib qovurishda davom etamiz. So'ng ketma-ketlikda tayyorlab olgan sabzavotlarimizni va spetsiyalardan 1 osh qoshiq soya sousi, tabga ko'ra tuz, 1 osh qoshiq shakar va tabga ko'ra murch qo'shib, sabzavotlar yarimchalab pishguncha qovuramiz. Pishgan nachinkaga qovurilgan kunjut sepsa yanada mazali bo'ladi. Bu orada xamir ham oshib oldi. Uni taxminan 1 sm qalinlikda ochib, diametri 8-9 sm lik forma yordamida dumaloqlarni kesib chiqamiz. Ortgan xamirni bir joyga to'plab, yaxshilab tindirib, uni ham shu tarzda kesib olishimiz kerak bo'ladi. Umumiy hisobda menda ushbu xamirda 16 dona bulochkalar chiqdi. Xamirlarning ustini yog'lab 2 ga bo'kib chiqamiz. So'ng listga taxlab, pishirishdan oldin 10 daqiqa oshirib olishimiz kerak. Endi bulochkalarni 35-40 daqiqa qasqonda pishirib olamiz. Bao bulochkalarimiz ham do'mboqqina bo'lib pishib chiqdi. Endi buni orasini ochib, ichiga tayyorlab olgan mazali nachinkamizdan solib chiqamiz. Juda ham mazali, yegan sari yegisi keladigan ishtaha ochar taom bo'lib chiqadi. Bunga yana har xil o'zingizga yoqtirgan achchiq souslardan qo'shib yesanglar bormi, zo'r ketadi. Albatta buni tayyorlab ko'ringlar, barchalarga yoqadi degan umiddaman. Dasturxoningiz fayzli, taom va pishiriqlaringiz esa doimo shirin bo'lsin. Yana ko'rishguncha, xayr.